Assalomu alaykum va rahmatulloh. Yaxshimisizlar, charchamayapsizlarmi? Biz Dubayda Salihov shirkati bilan memorandum imzoladik va Dubayda ko'chmas mulkka aloqador nimaiki savol javoblar bo'lsa, qo'limizdan kelgancha orqamizda bir qancha komandamiz bor. Hatto dunyo orollari deb nom olgan, butun dunyoni hozir ko'zi shu tomonda bo'lib turgan orollardan ham xohlagan siz istagan shaklda balki orolni sotib olishingiz mumkin, balki oroldan bir qism yoki bir villa yoki bir uy sotib olishingiz mumkin. Buni huquqiy taraflari, uyni olgan paytingizda rasmiyatchilik, undan keyin uyga qarab turish yoki undan keyin arendalarini, ijarachilarni topish, ular bilan muomala, xullas siz sarmoya tikasiz, yiliga sarmoyangiz ko'tarilishligi hozirgi kunda kafolatlangan eng qaynoq nuqtalardan biri. Shoshiling, murojaat qiling. Biz sizni xizmatingizda bo'lishdan bag'oyat mamnunmiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.